Ayni paytda ekoturizm turizm industriyasining 4dan 1 qismini tashkil etib, o'sish tendensiyalari bo'yicha ilgarilab bormoqda. Ekoturizm va uning rivojlanishi hududning tabiiy sharoiti, unda ekoturistik obyektlarning mavjudligiga bog'liq. Sohani rivojlantirish borasida Farg'ona viloyatining ham salohiyati yuqori. Muxbirimiz Qo'qon davlat o'rmon xo'jaligida amalga oshirilayotgan loyihalar misolida mavzuni davom ettiradi. Qo'qon davlat o'rmon xo'jaligi bugun uning hududida ham ekoturizmni rivojlantirishga qat'iy ahd qilishgan. O'tgan bir yil davomida xo'jalik jamoasi 85 gektar maydonda botanika bog'ini yaratishdi. U bilan tanishish uchun xo'jalikka media tur tashkil etishdi. Biz ham bordik. Xo'jalik rahbari, o'rmonchilikning haqiqiy fidoyisi va jonkuyari Mansur Xo'ja Xo'jayev bizga boshchilik qilib botanika bog'i bilan tanishtiradi. Ekoturizm o'tgan asrning oxirlaridan boshlab jahon turizmi industriyasiga kirib kelgan bo'lsa, oxirgi 3 yilda bizning mamlakatimizda unga alohida e'tibor qaratilmoqda. Chunki bu soha tabiatni muhofaza qilish tadbirlarini to'la-to'kis amalga oshirishga katta hissa qo'shib, sezilarli moliyaviy daromad keltiradi. Shuning barobarida ekologik turizm tabiiy muhitga nisbatan mas'uliyat bilan sayohat qilish, unga ziyon yetkazmagan holda o'rganish hamda tabiatning betakror, o'ziga xos joylardan zavq olishga xizmat qiladi. Ekoturizm ishtirokchilari noyob hayvonot va o'simlik dunyosi bilan tanishadi. Kino va foto tasvirlar olish imkoniga ega bo'ladi. Sog'lom turmush tarzini kechirishga odatlanadi. Qo'qon davlat o'rmon xo'jaligining botanika bog'iga esa Toshkent botanika bog'i ko'magida dunyoning 5 qit'asidan daraxt ko'chatlari keltirildi va 5 ta ekspozitsiya uchastkasi tashkil qilinib, ularga ko'chatlar ekildi hamda qarovga olindi. Qo'qon davlat o'rmon xo'jaligi botanika bog'ida yana bir ajoyib ishga qo'l urildiki, u ham bo'lsa tabiiy labirint bilan bog'liq. Labirintga kirgan inson avvalambor atrof borliqni yanada teran anglaydi. Uni o'rab turgan suv, havo, quyosh, harorat, nabobot dunyosini yanada yaqqolroq his etadi. Vaholanki o'rmon xo'jaligidagilar archazor labirintini barpo etish bilan labirintga kirgan insonlar uchun archalarning efir moylariga to'yingan havosidan nafas olish va bu orqali o'z sog'lig'ini tiklab olishlariga ham shart-sharoit yaratdilar. 3,5 gektar yerdi O'rta Osiyoda birinchi marotaba archadan majviniydan labirint yaratdik. Bu labirintda endi buni ma'nosi juda keng ma'noda ishlatiladi. Bu yerga agar astma kasal yoki boshqa kasallar bilan kelib bir hafta turadigan bo'lsa, bu kasalliklardan pora bo'ladi odam. 40 mingdan oshiq majviniydan qildik biz. Majvinidan qilingan labirint faqatgina Xitoyda bor ekan. Qolgan birorta mamlakatda boshqa turlari bor, lekin Xitoyda yaratilgan, Xitoyda 2,5 gektar yaratilgan. Biz 3,35 sotiq yaratdik. E'tiborlisi, bu ishlar Sirdaryoning eski o'zanlarida, erta bahordan kech kuzgacha qum uchadigan qum tepalari o'rnida yaratildi. Chunki nafaqat mahalliy sayohatchilar, balki xorijdan kelgan mehmonlar uchun Farg'ona vodiysining tabiati bilan tanishtirish maqsad qilib olingan. Mana bu mo'jazgina ekoturizm parki ham botanika bog'iga qo'shni bo'lib, kirsangiz balandligi 15, yani esa 40 metrga teng sharshara sizni qarshilaydi. Sayxonlikda esa avvallari Farg'ona vodiysi ham uning haqiqiy vatani sanalgan bir jut xongulli kiyiklari e'tiboringizni tortadi. Park parranda va darrandalar, boshqa qit'alardan keltirilgan jonivorlar bilan to'ldirilmoqda. Tuyalar vazmini odimlaydi, tuyaqushlar qanot qoqadi. Veterinar va bog' qarovchilari ular atrofida parvona. Biz kun davomida shuningdek xo'jalikning tabiiy o'rmonzorlari, ixota maydonlari, ko'chatchilik pitomniklari, ixotalashgan maydonlardagi bodomzor, pistazor, o'rikzorlarga ham safar uyushtirdik.